Viloyat hokimi Erkinjon Turdimov mas'ullar bilan birgalikda Samarqand shahri oqdaryo hamda Samarqand tumanida yo'l qurilishi va uning atrofida barpo etilayotgan binolarning qurilish va obodonlashtirish ishlari bilan tanishdi. Dastlab viloyat hokimi Samarqand shahri Rudaki ko'chasida amalga oshirilayotgan qurilish, ta'mirlash, obodonlashtirish ishlari bilan tanishdi. Xabaringiz bor, ushbu ko'chada yo'llarni asfaltlash, yo'lning har ikki chetiga turli gullar va daraxtlarni ekish orqali ko'cha zamonaviy ko'rinish kasb etib, haydovchi va piyodalar uchun qulay shart-sharoit yaratilmoqda. Viloyat hokimi ushbu ko'chada qurilayotgan binolarning qurilish ishlarini tez fursatlarda yakunlash borasida topshiriq berdi. Erkinjon Turdimov mazkur ko'chada tungi yoritgichlar o'rnatish, ekilgan gullar va daraxtlarning sug'orish tizimini sifatli qilib bajarish muhimligini bildirdi. Rudaki ko'chasida tunnel qurilishi bilan bog'liq ishlar ham shu kuni ko'zdan kechirildi. Viloyat hokimi tunnelning zamonaviy texnologiyalar asosida sifatli bunyod etish, kommunikatsiya tarmoqlarini joylashtirish yuzasidan zarur ko'rsatmalarni berdi. Ushbu tunnel va uning yonidagi yo'llarda zamonaviy qurilish yechimlari va ilg'or texnologiyalar milliy madaniyat elementlari bilan uyg'unlashib ketishi kerakligi bildirib o'tildi. Qayd etilganidek, shahar ko'chalarida video kuzatuv moslamalarini o'rnatish va bu orqali esa turli huquqbuzarlik holatlarini situatsion markazga yuborish zarur, dedi viloyat hokimi. Bu jarayonda esa bunyodkorlik ishlari olib borilayotgan ko'chalarda qurilmalarni o'rnatish ham hisobga olish kerakligi, video kuzatuv moslamalarini qisqa fursatlarda o'rnatish bo'yicha mas'ullarga topshiriq berildi. Dahbet ko'chasidagi yo'l qurilishi va yo'lning atrofida uylarning barpo etilishi ishlarini ham nazoratga olib, bunga mas'ul etib belgilangan mutasaddilarga viloyat hokimi rejalashtirilgan ishlarni jadallashtirish, barcha joylardagi qurilish ishlari sifatiga jiddiy e'tibor qaratish kerakligini aytib o'tdi. Mazkur bunyodkorlik ishlari devordan devorgacha tamoyil asosida amalga oshirilishi zarurligi va tegishli mutasaddilar ushbu tamoyil asosida ish olib borilishi kerakligi shu kuni yana bir bor eslatib o'tildi. O'rganish ishlari Shabod, Sadriddin Ayniy, G34 ko'chalarida ham amalga oshirildi. Shuningdek, M37 yo'lning Samarqand hamda Oqdaryo tumanidan o'tuvchi qismidagi bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari ham ko'rib chiqildi. Viloyat hokimi olib borilayotgan ishlarni o'rganib chiqib, bajarilishi zarur bo'lgan ishlar yuzasidan mas'ullarga topshiriq berdi.